Yo'q keladi mo'ridan, yo'q qulfidan tog'o qarayapman. Uyatim, men sizni ko'ryapman, qarayapman. Shu chao usulida ko'ziga qo'limni tiqib olaman, qarang bir. Bir poq voy dedi. Uchaman, botlar kelmasa dunyoda bulbuldir. Granatani bunday ushlab turib, bitta otsanglarchi. Voy! Priyatim chiqaring. Qalayapsiz? Yana bir marta kelsa chiqa qilib beraman, bo'ptimi? Zona keldi, ketish kerak. Ketdik. Voy manzarani. Zo'r gap aytaymi? Hech kimga ishonmang. Chunki siz bilan oxirigacha degan inson ham hozir oldingizda emas. Nima edi? Siz bilan jannatgachamidi? Yokida bizdan ketishdi, yokida jannatdan. To'g'rimi?